Dadam kecha men tug'ilganimga jo'ralariga hamma pulini yedirib ichirib. Qani matematika? Qiynalgan men va oyim. Ular при чём bu yerda? Har kuni atala bilan sho'rva ichamiz. Alamimdan shashlikka ketyapman. Ichimdan bo'lsa ham sal qiynalsam ham mayli. Зато yeyotganda mazza qilaman-ku. Oyim ham sezmadi mani chiqqanimni. To'rtinchi farzandman. Вообще e'tibor yo'q. Dadam kecha men tug'ilganimga jo'ralariga hamma pulini yedirib ichirib. Qani matematika? Qiynalgan men va oyim. Ular при чём bu yerda? Har kuni atala bilan sho'rva ichamiz. Alamimdan shashlikka ketyapman. Ichimdan bo'lsa ham sal qiynalsam ham mayli. Зато yeyotganda mazza qilaman-ku. Oyim ham sezmadi mani chiqqanimni. To'rtinchi farzandman. Вообще e'tibor yo'q.